Bugün 23 may kanalay borlar tashkilotini tashkil topganiga 19 yil to'lishi munosabati bilan barcha mamlakatimiz yangi yosh bolajonlarimizni ayniqsa Navoiy viloyatidagi kanalay bolalar tashkilotiga a'zo bolalarimizni, sardorlarimizni, maktablarimizdagi o'quvchi bolajonlarimizni barcha-barchasini bugungi ana shunday bir qutlug' kun munosabati bilan chin dildan butun yoshlar ittifoqi jamoasi nomidan, rahbariyati nomidan tabriklaymiz. Kamalak bolalar tashkilotini kelgusidagi faoliyatiga ulkan zafarlar tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. Bolajonlarimizning o'qishlariga ana yaqinda ta'tillar boshlanadi. Ta'tillarni mazmunli o'tkazishlariga, unumli foydalanishlariga, ko'proq kitob o'qib o'zlarini ustlarida ishlashlariga barcha tilaklarimizni bildirib qolamiz. Mana shu bugungi bayram butun mamlakatimiz bolajonlariga muborak bo'lsin deb qolamiz. Yoshlar ittifoqi hech qachon kamalak bolalar tashkilotini yoddan chiqarmaydi. Birgalikda hamisha biz o'sib kelayotgan kelajak avlod yoshlarimiz, bolajonlarimizni qo'llab-quvvatlab, ularning iqtidori, iste'dodini himoya qilib qo'llab quvvatlagan holda amaliy yordam berib kelamiz. Bundan tashqari mana muhtaram prezidentimiz 5 ta tashabbusni ilgari surib bizga iqtidorli yoshlarimizni har tomonlama qo'llab quvvatlash maqsadida ko'plab imkoniyatlar eshigini ochib berdilar. Mana shu 5 ta tashabbus doirasida ham yoshlarimizni mana shu ta'til davomida yanada o'zlarini ustlarida ishlab beshta tashabbus yo'nalishlari bo'yicha uyda bo'lsa ham hozir mana pandemiya davrida onlayn darslar orqali bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlardagi faol yoshlarimizni biz kashf etib desak to'g'ri bo'ladi. Mana shu orqali ham ta'tilni mazmunli o'tkazishlarini so'rab qolamiz va yana bir bor kamalak bolalar tashkilotini faoliyatiga muvaffaqiyat tilaymiz. Ularni o'qishlariga, ishlariga omad tilaymiz. Barcha viloyatdagi mana shu kamalak bolalar tashkilot kengashiga, sardorlariga, respublika kamalak bolalar tashkilotiga, ularni sardorlariga bayram yana bir bor muborak bo'lsin deb qolamiz.